Assalomu alaykum. Hurmatli Facebookdagi barcha do'stlarimiz, hammasi sog'mi? Yana bir kara salomatmi? Bugun 9-iyul kuni boya soat 10:00 da Toshkent shahar jinoyat ishlari bo'yicha sudida do'stim Jahongir To'laganovni sudi birinchi protsessi bo'lib o'tdi. Ya'ni apellyatsiya sudini. Endi biz soat 5 da Otabek aka Hamidov akamizni sud prosesslariga kelganmiz. Sergeli tuman sudini oldida turibmiz. Bu yerda mana do'stim Jahongir To'laganov, mana akamiz kelganlar, yana press slujbadan Bunyod akamiz shu yerdalar, Sirojiddin Media, Abdullayev, Vahobjon akamiz shu yerdalar, Otabek akam ukalari, Otabek akam o'zlari ham shu yerda aytdilar. Qani kimda nima fikrlar bor? Kim gapiradi? Assalomu alaykum do'stlar. Mana hozir o'zimiz sudimdan chiqib, hozir Otabek Hamidov sudlariga keldik. Mana hozir eshikni tagida turibmiz. Otabek Hamidov xabaringlar bor. 195-modda bilan javobgarlik masalasi qo'yilgan, ya'ni o'sha mashinaga bir fuqaroni o'tirish taklif qilgan. Endi videoda shunaqa ko'rinadi. Otabek Hamidov shu videoni olib qo'yganlar o'zlarida. Ya'ni fuqaro mashinaga o'zi qadam qo'yib qarshilik qilmasdan o'tirayotgan joyida bir GAI xodimi boshiga bir chapaloq uradimi, musht uradimi, bir urib mashinaga o'tib qo'ygan holati bor. To'g'rimi? Shunaqa joy bor. Yana bitta holatida anaqa Malibudan tushirib turib, zo'ravonlik bilan yerga yo'qizib endi fuqaroni shunaqa qilyapti. Qilgan holatlarini Otabek Hamidov akamiz o'zlarining profillariga mana bu ichki ishlar, bir nechta ichki ishlar xodimi jibriqlar bitta odamga kuchi yetdimi? Bu birozi bo'lsa, ya'ni qarshilik qilmayotgan bitta bo'lsa ham mayli ekan degan fikrda. Qarshilik qilmayotgan bo'lsa, boshqa degan ma'noda tanqidiy post qo'yganlar video bilan birga. Va u o'sha aynan shu ichki ishlar xodimlariga, GAI xodimiga tekkan ekan va ulardan ariza beribdi. Hozir 195-modda prim 2 qismi bilan sudga chiqqan ish. Hozir ko'ramiz sud jarayonlarida qanaqa holat bo'ladi. Ma'muriy 195 Ma'muriy kodeksining 195-moddasi. Keyin yana hozir bizda bitta masala bor. Men Otabek Hamidov endi bizda hozir mana bosh muharrir lavozimida ishlayaptilar. O'zim so'radimda, siz nima uchun jibriq dedingiz? Nima degani o'zi bu so'z? Desam, Otabek o'sha boshida to'g'ri aytsam, men o'zim ham unchalik bilmayman. Ma'nosini, so'z ma'nosini. So'z degan ma'noda qabul qilganman. Buni o'sha deylik Shuhrat G'aniyev bosh vazir o'rinbosari hokimlarni, prokurorlarni o'sha bir yig'ilishda jibriqlar degan so'z ishlatganlarini men eshitganman. Bu bir xato qilgan odamga ishlatsa bo'ladigan so'z deb qabul qilganman va shu tanqidiy so'z, lekin bu haqorat, obro'sizlantirish yo bo'lmasa kamsitish, boshqa emas. Degan ma'noda qabul qilganman va shuni yozganman. Meni ustozim o'zi Shuhrat G'aniyev dedilar. Hozir endi shu jarayonlarda ko'ramiz. O'zimiz ham ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdik jibriq so'zining ma'nosini shu bo'yi pastroq, sal mahmadonoroq odam sifatida gavdalanadi. So'z ma'nosi haqorat yo boshqa narsa emas. Misol uchun govdali odamga sen govdali ekansan desa bu haqorat emas. Lekin bo'yi pastroq odamga seni bo'ying past ekan desa bu haqorat hisoblanib qolmaydi-ku. Shuning uchun hozir ko'ramiz sud jarayonlari qanaqa ketadi. Eng yomoni hozir meni o'ylantirayotgani endi adolatli sud ko'radi deb o'ylaymiz-ku. Lekin ayrim holatlarda sudyalarimiz adolatsiz qaror qabul qilayotgan holatlari ham kam emas. Qancha blogerlarga nisbatan ham, oddiy fuqarolarning murojaatlariga asosan ham apellyatsiyada, taftishda bekor bo'lganlarini Oliy Majlisda, Oliy sudda. O'shaning uchun Otabek Hamidovning hozir ayblov qismida, jazo qismida jarima va 10 sutka qamoq muddati ham ko'rsatilgan ekan. Endi hozir o'ylaymizki 10 sutka yo 5 sutka, 3 sutka degan narsa bo'lmaydi. Chunki
Otabek Hamidov bu narsani ataylabdan bilib, buni kamsitib, buni deylik Haqorat qilib, tuhmat qilib. uni tanimasa Otabek Hamidov, bu bilan bir joyda bir narsani kelisha olmay qolgan joyi bo'lmasa, to'g'rimi? Shaxsiy adovati yo'q. Shaxsiy adovat yo'q. Faqat o'sha qo'lga olingan deylik, yo'q boshqa o'sha balkim tartib buzgandir shu haydovchi. Buni ham tanimaysiz aslida, to'g'rimi? Haydovchini ham prosta ko'rib, holatga baho berib, fikrlarini bildirganlar xolos. Do'stlar, ko'ramiz. Hozir bu yerdan keyin natijasi haqida ham aytamiz. Mani sudim haqida shu savolni bermoqchi edim. Juda ham ko'p anaqalarimiz, obunachilarimiz so'rashyapti. Jahongir To'laganov sudi haqida gapirmadinglar, nima bo'ldi deb, u haqida. Men o'zi kechagi efirimda ham YouTube kanalimda aytdim, hali kechga efir qilaman sal to'liqroq. Lekin hozir ma'lumot o'rnida aytib ketaman, fursatdan foydalanib. Aynan bizning sudimiz, mani sudim bugun bo'lib o'tdi va keyingi haftani dushanba kuniga qoldirildi. Dushanba kuni ko'rilar, menimcha dushanba kuni yakuniy qismi bo'lsa kerak. Aynan bir ikkita holatlari bor. Hozir men unga batafsil yondashib o'tirmoqchi emasman. Ichki ishlar, masalan, kamchiligi, xatoga yo'l qo'ygani yo'q, boshqa holatlari bor. Biz uni to'liq hammasini aynan sud tugagandan keyin bayon etamiz. Do'stlar, sog' bo'ling, salomat bo'ling, qo'llab-quvvatlab turing. Otabek Hamidovga ham, akamizga. Hozir men blogerlarni bilasizmi, kimga o'xshataman? Asha tarixiy kinolarni yaxshi ko'raman-da. Tarixiy mana shu janglarni, mana shu qilichcha olib maydonga tushadi-yu. Jangga tushgan. Jangga tushganda jangchilar bilmaydi. Hozir borib maydonda o'ladimi? Yo'q, o'ldirib g'alaba qiladi. Men blogerlarni shunaqa jangchiga o'xshatyapman oxirgi vaqtda, jurnalistlarni, faollarni. Sababi u bilmaydi. Ertaga qamaladimi? Qamalmaydimi? Nima javobgar bo'ladi, nima bo'lmaydi. Sog' bo'ling do'stlar, bizlarni kuzatishga davom eting. Otabek aka qanday? Kayfiyat qanday? Kayfiyat o'zi mayli, hozir 1 minut. Kayfiyat a'lo albatta. Hamma narsa haliga aytganimizdek, bizda faqat og'izda emas, kafanimiz yelkamizda. Men bitta jihat hozir bitta holatni aytib o'tib ketishni joiz deb bildim. Hozir o'sha sudya, tergov sudyasi Valiyevga chiqqan meni o'sha huquqbuzarlik bo'yicha delam. Shuni hozir yordamchisi aytayaptiki, siz va advokatlaringiz, himoyachilaringiz bilan kirib turinglar. Sudya ruxsat bersa, hamkasblaringiz, tushunmadik, bu nima ochiq sud emasmikan? dedi. Diyorum, aytdim, yo'q dedim, kechirasiz dedim. Hammamiz bu ochiq sud majlisi, hammamiz kiramiz dedim. Sam yo'q, ruxsat berish kerak diyordi. Bo'lmasam ayting, sudya tashqarida chiqib dedim. Bitta sud qilsin. Bo'ldi, aytaman dedi. Shuni hozir men yetkazib qo'ymoqchiman. Keyin bitta jihatiki, o'sha holatda mana o'sha bildirgida beryapti. 2010-aprelda bular bildirgi beryapti. Eng qizig'i, bildirgida haligi hozirgi siz aytgan holatda o'sha hali bir yigitni yerga yotqizish nima qilgan holatda u bolaga jinoyat kodeksining 2219-moddasi bilan jinoiy ish qo'zg'atilgan ekan. Endi bundan chiqdi, men bitta narsani tushunmadim. Jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lsa, endi uni shunaqa qilib yerga ursin, 4ta 5tasi degani emas-ku. Endi taslim bo'lsa, uni albatta hurmati bilan olib borish mumkin. Kuch ishlatsa, qarshilik qilsa, unda mayli. Lekin siz qo'ygan videolarida men ham ko'rdim, ishlatgan holatlari yo'q. Video turibdimi hali? U bola bor, u video bor. Yana hozir Otabekka yaqinda ham qo'ydilar u video. Qo'shimcha Oliy sud plenum qarorida va sudyalar to'g'risidagi qonunlarda ochiq sud majlislariga har qanaqa fuqaro kirib qatnashishi, tinglovchi bo'lishi mumkin. O'tirishi, tinglovchi sifatida kuzatishi mumkin. Lekin bunaqa cheklov qo'yish hozir Sergeli tuman ma'muriy ishlar bo'yicha sud sudyasining talabini bunaqa talab qo'yishga qonunan haqqi yo'q. Hozir qani vajlarini eshitamiz. Mana hozir misol uchun solishtirish uchun aytamiz. Toshkent shahar apellyatsiya instansiyasida ma'muriy sud binosiga kirdik. Telefonlarimiz bilan ham kirdik. Kameralarimiz bilan ham kirdik. Iltimosnoma kiritdik. Kameraga olishga ruxsat berilmadi. Audio mumkin. Audio yozishga ruxsat berildi. Masalan, audio yozib chiqib ketdi. Hozir bitta qonun boshqacha, Toshkent shahar ma'muriy ishlar bo'yicha sud binosida qonun boshqachami? Bunga kim javob beradi? Masalan, o'sha Oliy sud axborot xizmati dangal javob bering. Bu qaysi bet Amerikaning qonuni bilan ishlaydi? Toshkent shahar boshqa qonun bilan ishlaydimi?
mana shu masalalarga biz oydinlik kiritmas ekanmiz, mana bunaqangi tanqidiy fikrlarni bildirishimiz davom ettiradi. Kim yomon? Tanqidiy fikr bildirgan yomon. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, sutdan keyin yana ko'rishamiz. Qani so'raylikchi, nima bo'lar ekan? Davomini ham bilaylik. Qani. Soatimiz 5 dan oshdi. Necha bo'ldi soat? 5:10 bo'lib qoldi. 5:12, yaxshi. O'zi 5 deydi sudimiz. Nima qiling? Yur, qani. Oddiy fuqaroman. Telefon antikorrupsiya ommaviy axborot vositasidanmiz. Birozilarga sudya ruxsat bersa keyin beraveraylik telefonni. Yo'q, o'zi ataylar shunaqa qilib qo'ydim, siqilib ketyapman, havo kirib tursin. Mamlaqa davleniyalar siqyapti odamni. Biz hozir soat 10 da Toshkent shahar sudida qatnashdik-da, hech kim telefonni olib qo'ymadi, hech kim, lekin даже kameralarimiz bilan kirdik. Nega Sergelida boshqacha, Toshkent shahar sudida boshqacha vaziyat? Darrov unaqa Amerika yasab olmaylar, O'zbekistonmiz, O'zbekiston. Yo'q, sud raisi ruxsat bersa, Ruxsat bersa video audio ishlatishimiz mumkin. Lekin ruxsat bermasa telefonimiz cho'ntagimizda bezuvqda turadi, bezuvqda turadi. Opa, Bo'ldi? Hamidov kirar ekan hozir advokatlari bilan birinchi, keyin sudya ruxsat bersa bemalol. Nega bu yopiq sudmi? Yopiq sudmi? Ha. Ular ruxsati bilan. Nega? Yo'q, ochiq sudga ruxsat so'ralmaydi. Sud raisi bir og'iz aytaylik, sud To'xtang, raisiga. kim aytyapti shu gapni? Ismi nima sudyani? Vali Dilmurodga ko'ring. Vali Dilmurod aka, chaqiring, shuni qonuniy asoslantirib aytsinlar. Biz jamoatchilik, fuqarolar oddiy tinglovchi sifatida ochiq sud majlisida Qatnashmoqchimiz, mayli? nimasi yomon? Yo'q, hozir Toshkent shahar sudidan kelyapmiz. U yerda unaqa narsa yo'q-da. Yo, Sergeli alohida, yo'q, xo'p. Sizga o'xshagan xizmatdagilar turibdi o'sha yerda ham. O'sha yerda ham turibdi. Sizga o'xshagan xizmatchilar o'sha yerda shunaqa deyishyapti, Sizga hech qanaqa pretenziyamiz yo'q. Lekin u yerda ham xuddi sizlarqalar sud turibdi-da. yordamchisiga ayting, hamma kirmoqchi, u yerda kuzatuvchilar bor ekan, kirmoqchi deb ayting, jurnalistlar bor ekan, kirmoqchi ekan. Xo'p bo'ladi, aytamiz. Ular aytmasa ham bilib turishdi biz kelganmiz. Bizni yo'riqnomamizda sud xodimlarining ruxsati bilan deb yozilgan. Sudga kiritishammi? Ha? Yo'q. Tinglovchi sifatida ochiq sud majlisida qatnashish uchun ham. Sud xodimlari ruxsat etilsa, kiritamiz. Hozir telefon qilishsa, Yigitlar bitta narsada unaqa Amerika yasab olish kerak yo'q. O'zbekiston hududidamiz. sizga hech kim e'tiroz qilmayapti. Siz va advokatlaringiz kirsin. Shuni aytaman-da, hozir Ular ruxsat bersa, keyin sizlar Sudga shunaqa talab qo'yyaptimi? yo sud raisini chaqiraylik. Bo'lsam chiqsinlar, gaplashing. Advokat keling, advokat. Qonuniy qarang, ochiq sud. Hozir advokat bilan faqat bu yoqqa kirar ekan, tinglovchi bo'lib biz kirishga haqqimiz yo'qmish. Yo'q, sud hozir muhokamasida ham bo'ladi. Yo'q, sizlar kirmaysizlar deyotganim yo'q. Yo'q. Unaqa bo'lmaydi. Yo'q, tartib bo'yicha hamma kiriladi, registratsiya qilasizlar kitoblarga. Kiriladi. Agar sudya yo'q, yopiq sud majlisi ularni haqqi yo'q deb yopiladigan bo'lsa, ular Chiqib ketadi. Yopiq sud. Audio video yozuvda ham shunaqa bo'ladi. Ya'ni so'raladi, agar yo'q desa, mana nechta sudda qatnashyapmiz. Ana videoga unamayapti, audioga ruxsat beryapti, bo'pti deb biz ham shu mana nechta sudda qatnashyapmiz. Bugungi Toshkent shahar sudida ham deng. Tegizmasligi birinchidan, chunki asosiylari ochiq sud. Ular kelyapti. Agar sudya yo'q bo'ldi desa, yopiq sud majlisi mumkin emas desa, qaytib chiqish mumkin. Tartib shunaqa. Aloqaga chiqib aytib, biroz shu aytaylik shu narsani bo'lmasa. Mayli, so'rang. Uni o'rniga iloji bo'lsa raisga chiqinglar. Shunaqa qilamiz. Kech qolding degan masala bo'lmasmi? Matbuotga qiling. Mana hozir Sherik telefon qilyaptilar, hozir Bemalol gaplashing. Matbuotga chiqinglar. Yo'q, sizda boshqacha ketyapti. Sergelida Hayot. Ularni advokat ekan. Bo'lmasa Bor bo'lmasa ham bemalol. O'zinglar bo'lsa kimlar? Kimlar bo'lsa kimlar? Bilmam, men ham kelmayman. Sud ochiq bo'lishi lozim. Bo'lsa ko'chada o'tkazsin. Shaffof bo'lsin. Mana ko'chada o'tkazsin, men roziman. Stol stuli ham kerak emas. Sudya o'ziga yaxshi ko'radi. Mayli, uni gaplashamiz.
hozir sudga Surojdan aka fikringiz qanday hozirgi sud? Hozir o'zim kiraman ekansa, advokatlarim bilan. Lekin sudga ruxsat bersa qolganlar kerak. U yopiq sud majlisi Sudga emas. birinchi kiriladi. Mana advokat ham aytdilar. Hamma kirgandan keyin agar yopiq bo'lsa chiqib ketamiz, syomkaga ruxsat bersa syomka qilamiz. Shunday. Audio desa audio, bo'lmasa ishlasaga ruxsat yo'q desa qaytib. Yo'q, biz ishlatmay- ishlashga ruxsat yo'q desa telefonlarimizni topshiramiz. O'zimiz o'tiramiz. Agar sali ham chiqib ketdi, qonuniy talab qilsa chiqib ketishimiz mumkin. Lekin u sud zalida muhokama bo'ladi. Bo'ladi, to'ppa-to'g'ri. Bu yerda emas, muhokamasi bu yerda emas. Endi bu yigitlar yaxshi, endi hozir bularga topshirib qo'ydimi? Endi bularga ham aytishyapti-da, bunaqa deb. Mayli, endi qurilish xizmatiga fikr Endi uylariga bo'lsa ekan, mana uyimga kiradi desa, endi u boshqa gap. Bu davlat tashkiloti. Lekin mana shunchadan beri necha marta bu yerga kelgan bo'lsam, masala yo'q, bolalar. Sen telefon olmaydi, bolalar qaniydi. stroga zapret. Hozir topshiradi. Yo'q, Bular ko'p hammasi kirasiz. yaxshi. Ha, ko'p kelgan. Shuni ko'p kirib ketaman. Bezuk qilib deysiz. Gulla yashni O'zbekiston. Facebook'ga Oliy efir. suddan bor, unaqa qilmaydi Oliy sud. Yo, mana hozir Toshkent shahar sudida, hozir sudda hech kim ishlasa degan yo'q. Telefonimiz bilan kirdik, hech kim foydalangan yo'q telefonidan. Matbuotga chiqish kerak, Toshkent shahar matbuotga chiqib aytish kerak bo'lmasa. Nomeri yo'qmi matbuotini? Aziz akamga bordi. Aziz aka yaqin. Lekin xafa. Azizaga G'ayratli sizlarga xafa. Ha, uni o'zi Azizaga olmaydi, telefonni ko'tarmayaptilar-da, mana 3-4 Telegramdan yozing, sirasi o'qiydi. Ko'rchi qani, mayli hozir bitta telefon qilib ko'rchi. Ha. Mana shu. Premyer efirda mana ko'ramiz, mana sudlar bo'yicha muammolar bor, masalalar bor. Toshkent shahariga Ha. keldi. Qani bitta telefon qilib ko'rchi. Kamera o'chirish kerak edi o'zi uchun. Balki olib qolarlar. Ya nima qildilar voshi tushunmaysan. Yaxshi ham haligi nima emasman. Nima emas. Farg'ona viloyati yo'l harakati xavfsizlik boshqarma boshlig'i emasman, sobiq. Ha. Mana xotinim qilgan jarimalar orqasidan ishdan ketib, Ha. unda ham mayli dali. Vatan xoiniga o'xshab. Shuncha xato qilganimda ham deng. Ha, o'shuncha qilgandim. Xafa bo'lmas. Sizlar xafa bo'lmasdim. Ha. Qani qilib ko'rchi telefon? Ha, olarmikanlar. Davlat rahbarimiz olib borayotgan siyosat qayerga ketdi? Muhtaram yurtboshimiz Farhod Mahmudov hozir. Surojniki qoz Bu Farhod aka. Necha Toshkentniki bor, Toshkentniki. Bu Qashqadaryo'niki. Sherzod Xudoyberdiyev hozir. Sudya Valiyev. Hozir ikkita tergov sudyasi. Bular ham advokatmi? Advokatmi? Ha, ikkalasi. Nima deyapti? Oldin telefon kameralarini tashlab kirsin deyapti. Hamma. Hamma. Iltimosnomani berasizlar deyapti. Agar ruxsat siz yo'q deymiz, keyin olib kirmaysizlar. U yo'q deydi aniq. Xullas, kelgan deyapti, agar ruxsat bo'lsa, iltimosnoma qanoatlantirilsa deyapti, olib kiraveradi. Bo'lmasa deyapti, o'sha sud muhokamasini muhokama qilamiz deyapti. Kameramiz. Yo'q, qolgan hamma kiraversa bo'lar ekanmi? Bularkan hamma Ha, telefon kameralari. Toshkent shahar sudida telefon kameralar bilan hamma kiraveradi. Lekin Sergelida kirish mumkinmi? Shunaqa Shuni ekan. tushuntirdim, bilmadim endi tartib boshqacha kerak, lekin hozir tushuntirdim shuni. Bitta nimada emas, Toshkentda emas, boshqa sudlarda ham qatnashganimizda Bunaqa muammo bo'lmagandi deng. Hozir shunaqa. Nega Sergelida yangicha qonun bor? Demak, mayli qo'yinglar hozir telefonlarni tashlaymiz, kamerani topshiramiz, o'zimiz kiramiz, o'zimiz to'g'rimi? kiramiz. Ruxsat bersa keyin. Mayli, ularni ham aytgan qilaylik. Boshqa hozir nima deymiz, turaveramiz tortishib. Ha, agar Keraklicha. Mayli. Yaxshi. Diyor, tashqarida turasan, kamera telefonlarni senga beramiz. Mayli, ishlar. mayli, qani keyin yana gaplashamiz. Sizlar nima bo'lasizlar?